Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Mayli, pulingizni ertaga yetkazib beraman dedim. Qancha olib kelasizlar? Dedi foizchi ayol istehzo bilan. 2000 so'm olganman. Hozir qo'limda 1000 so'm bor. Bozorga 2 sigirimizni olib chiqamiz. 1000 so'mga yetib qolar dedim. Qarzingizni qancha bo'lganini bilasizmi? Bir oyda 400 so'mdan qo'shilganda hozirgacha foizining o'zi 1600 so'm bo'ldi. Jami 3600 so'm. Nima dedingiz? 3600 so'm bo'ldi dedingizmi? Rustam akam o'tirgan joyida sakrab turib ketdi. Ha, 3600 qarzingiz bor. Hisoblab ko'ring. Ayol bo'sh kelmadi. Axir men 1 yilga 20% degandim-ku. Yig'laguday bo'ldim. Qayerda bor shunday qarz beradigan? Foiz oyma-oy beriladi. Mana, o'zingiz qo'l qo'yib bergan tilxat. Men imzoyimni tanidim. Bu o'sha kungi qog'oz edi. Buni 1 yildan keyin qaytaraman. Oyiga 20% bilan deb yozilgandi. Men o'sha paytda oyiga degan so'ziga e'tibor bermagandim. Rustam akam ham tilxatni o'qib chiqdi. Ayol dag'dag'a qilishga o'tdi. Foiz puli olib, qarz bo'lganimizdan keyin boshqalarning xabardor bo'lishidan uyimizdagilar nomus qilardi. Singlim, o'zi ishonganim 2 sigir. Shuni sotib beramiz. Lekin foizini sabr qilib turing. 4-5 ta buzoq bor. Qishgacha boqaylik. Sotib beramiz, dedi iloj topa olmay. Bo'pti. Dushanba kuni 2000 ni yetkazing. Qolganini keyinroq berarsiz, dedi ayol. Qaynonam nima qilishni bilmay bir bizga, bir o'sha ayolga qarab jovdirar edi. Kenjamiz Qaytboyni uylantiramiz degan 4 buzoq ham qo'ldan ketayotgani uchun yig'lab yubordi. 2 sigirning puli 1100 so'm bo'ldi. 100 so'mni olib qolib, uydagi pulga qo'shib 2000 qilib olib bordik. Ungacha ayol yangi tilxatni tayyorlab qo'ygandi. Oyiga 20% bergan pulimizdan 1600 so'm qoldi. Bugun 2 may. Qachon bo'lsa ham shu kelishilgan pulni foizi bilan qaytarib beradi deb yozib qo'ygan ekan. Rustam aka tilxatning tagiga qolgan pulni oktyabr oyida qaytarib beraman deb yozib qo'l qo'ydi. Oktyabrning oxirida 4 ta buzoqning narxi 1800 so'm bo'ldi. Biz 1600 so'mni olib yetib bordik. Nurxon foizchi oldimizga yana daftarini ochib qo'ydi. Xo'sh, 2 mayda 1600 so'm bo'lgan. 6 oyda har 320 so'mdan jami 1920 so'm bo'ladi. Avvalgi 1600 so'mga qo'shsak 3520 so'm bo'ladi. Xo'jayinim qaltirab ketdi. Qanday odamsizlar? Axir olgan pulimiz hammasi bo'lib 2000 so'm bo'lsa, hozirgacha 3600 so'm bergan bo'lsam, yana nimaga so'raysizlar? Insof bormisizlarda dedi. Ey, to'xtang, baqirmang. Mana yozgan tilxatingiz. Istasangiz ana sudga bering. Lekin siz aytgan insofga kelsak, mening insof xaltam qachonlardir to'lib ketgan. Menga uning keragi yo'q. Ayolning yuzi loqayt va tund edi. U bizning soddaligimizdan, tajribasizligimizdan foydalangan ekan. Uning sudga bering degan so'zni baland ovozda qat'iy qilib aytgani uchun biz uning so'zini sud tasdiqlaydi deb tushunibmiz. Rustam akam, nima qilamiz deb menga mo'ltiradi. Qo'yavering. Hech chorasini topolmasak otamga boraman. Yordam berishadi dedim. Ko'chaga chiqqach xo'jayinim, akamnikiga boramiz dedi. Qaynog'am badavlat bo'lgani bilan ovsinimdan o'tib pul bera olishiga ko'zimiz yetmasa ham, suvga cho'kayotgan odam xasga yopishadi deganlariday, umidvor dunyo, bir gap tashlab ko'raylik deb kirib bordik. Hovlining chetida 2 kishi katta qo'chqorni bo'g'izlash bilan ovora. Eshbolta qaynog'am mashina yukxonasidan bir necha qutilardagi narsalarni olib qo'yardi. U bizlarni ko'rib bir zum qarab turdi-da, "Ey, kelinglar, qalaydan yo'qlab kelibsizlar" deb ko'risha ketdi. Bizning kelishimizni kutmagan og'zini shunchaki sovuqqina ko'rishib so'rashdi. U ichkariga emas, ko'rpachalar to'shalgan ayvonga taklif qildi. So'rashib bo'lgach xo'jayinim, "Qo'y so'yyapsizlarmi? Qarashib yuboraymi?" deb qo'zg'aldi. Shunda qaynog'am ham, og'zinim ham, "Yo'q, qo'yaver, o'zlari eplashadi. Bugun nozik mehmon kelishi kerak edi. Shunga tayyorgarlik ko'ryapmiz" deyishdi. Biz
biz bir ish bilan kelgandik, darrov qaytib ketmoqchimiz dedik. Shundan keyin xotirjam tortgan qaynog'am o'tirib, nima gap dedi. Men ovsinimga qarab, foizga pul bergan tanish ayolingiz ortiqcha pul talab qilyapti, deb bo'lgan voqeani aytib bergan edim, uning qovog'i yoyildi. Birovga xolis xizmat qilib, kulfatdan qutqarsang-ku, rahmat deyish o'rniga o'pkagina qilishingiz nimasi? Hozir hamma ham foiz pul beradi. Kim ham shunchaki qarz berardi? Chimirildi. Mayli, lekin insof bilan qo'ysin. Foizni ko'paytirib yuboribdi. Gapga aralashtirustam aka. 20%dan oshirib aytdimi? Sinchkov tikildi. Yo'q, 20%dan oshirmadi. Lekin oy sayin hisoblaganda juda ko'payib ketar ekan. Shuncha foiz olish gunohku. Shu pullar egasiga buyurarmikin? Jahl qildim. Iye, gunoh deysizmi? Qamalib ketishidan, kasalxonada erta o'lib ketishidan qutqazib, yalinib kelishgani uchun kelishilgan pulni olgani gunohmi? Savob emasmi? Yaxshilikka yomonlikmi? Bobilladi o'zini. Mayli qo'ysin, lekin insof, diyonat bilan qo'ysin. Olgan pulimiz 2000 so'm edi. Hozirgacha 3600 so'm berdik. Yana ko'p ming pulni bo'ynimizga ilib qo'yishdi, dedi Rustam akam. Qoidadan tashqariga chiqqan bo'lmasa kerak. Ana shunaqada muhtoj bo'lganda yalanishadi. Ishi bitgach dag'dag'a qilishadi, dedi. Bizni pul masalasida kelganimizni bilgach, u oldimizdan ketmadi. Ketmoqchi bo'lyapmiz u, qaynog'amni yolg'iz qoldirmayapti. Oxiri Rustam akam, aka, biz foizga pul olib yomon tushdik. Qarab tursak, kundan kunga qarzimiz oshib ketyapti. Shunga biroz qarz berib tursangiz, dedi. Ahmoq odam foizga pul olib qarz bo'ladi. Meni ortiqcha ko'chada tushib qolgan pulim yo'q, dedi akasi qovog'ini solib. Aka, doktor bilan militsiyaga ishingiz tushmasin. Majbur bo'ldim olishga. Hozir uyimizda hatto yegulik narsamiz ham qolmagan. Hamma topganimizni foiz to'lashga berdik. Mollarimiz ham qulog'ini ushlab ketdi. Nima? Biz xazina topib olganimiz yo'q-ku. Biz ham peshona terimiz bilan topganimizga yashab yuribmiz. Qaynog'amning o'rniga xotini javob berdi. Ikkimiz yerga qaraganimizcha noumid bo'lib yo'lga tushdik. Hech bo'lmasa, onasi uchun ham qo'yning go'shtidan bir parcha ham berib yuborishmadi. Ertasi kuni otamning oldiga borib, boshimizga tushgan muhtojliklarni aytib berdim. Otam ikki akamni chaqirib voqeani tushuntirdi. Keyin bilsam, ular keyingi haftada mashina olishmoqchi bo'lib turishgan ekan. Kichik akam meni so'zlarimni eshitib, "Singlim, ertaga o'sha ayolnikiga birga boramiz. Ular sizlarni soddaligingizdan foydalanib, rosa shilmoqchi bo'libdi. Lekin mollarni bekor sotibsizlar. Tog'lik qishloqda yashab mol qilmaslik mumkin emas," dedi o'ylanib. O'sha kuni otam va akalarim maslahatlashibdi. Akam Shodiyor bilan ertasi kuni Nurxonnikiga bordik. U bizni ko'rib shoshib qoldi. Akam tilxatni so'radi. "Nima qilasiz tilxatni?" deb malol kelib olib chiqdi. Akam xatni o'qib yirtib tashladi. Nurxon ayyorlik qilib, "Nega tilxatni yirtasan? Sudga beraman," deb baqirdi. "Yuring, sudga boramiz. Bular sizdan 2000 so'm olganmidi?" Ayol ha ishorasini qildi. "Birinchi 2000 so'm berdimi? Keyin 1600 olib keldimi? Qarzni tanib berilgach foiz o'smaydi-ku. Qayerda bor bunday qalloblik? Yuring biz bilan. Boradigan joyingizga boraman," dedi akam g'azablanib. "Hozir bora olmayman. Betobman. Men sizlar bilan keyinchalik gaplashaman," deb chinqirdi Nurxon. "Qachon desangiz manzilimni bilasiz. Bemalol sudga bering. Men siz bilan o'sha yerda gaplashaman." Bo'sh kelmadi akam va qo'limdan ushlaganicha sudraganday olib chiqdi hovlidan. Biz bilan biroz yurgandan keyin qo'limdagi sumkachamni qoldirib ketganimni sezib qoldim va uni olish uchun orqamga qaytdim. Hovlida hech kim yo'q edi. Men sumkamni olayotib, Nurxonni kim bilandir telefonda asabiylashib gaplashib turganini eshitib qoldim. "Feruza opa, meni to'g'ri tushuning. Akasi zakunchiga o'xshaydi. Yo'q, sizlarning pulingiz ekanligini bilishmaydi. O'zimning pulim deb turibman. Kecha 1600 so'm keltirishgandi. Mayli, siz aytganday
600-ni olib qolib, 1000 so'mini hozir olib boraman. Eshbolta pochcham uyda bo'lmasa bir guringlashib kelaman. Meni darrov qaytib chiqmaganimdan xavotirlangan akam hovliga kirgandi. Men barmog'imni og'zimga qo'yib jim ishorasini qildim. Nurxon go'shakni qo'yib, mening hamma gaplarini eshitib turganimni sezib shoshib qoldi. Ha, nimaga qaytib keldinglar? Gap boylagani uyalmaysizmi? Deb javray ketdi. Men gap boylagani kelganim yo'q. Sumkamni unutib qoldiribman. Shuni olish uchun qaytib kelib gaplaringizga guvoh bo'ldim. Pul Feruza ovsinimniki ekan-ku.